Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve min vela. Celal'da Suyuti rahmetullahi aleyhine Halifle Tarihi namlı kitabındaki dersimizin devamında Me'mun'niki hayatı münasebetlik dersleri yanıla devamında bugün şu naçarlıkniki derecesi Pellempe derecesi hakkında tanışıp çıkmakçı. Ebil Aliye'de rivayet kılığında Me'mun'un mundaq digerlikini anılgan edin deydi. Yani bu Me'mun'un nezderdeki naçarlık sultana nispeten gädenkeşlik en naçar deydi. Bunun bu naçarı qazilarning işinin şune düşenmey turup lan ulanın qopal muamelesi en naçarlık deydi. Onun da en naçarı bolsa faqihlarning dini qarta bir kem aqıllıqlık qilishi deydi. Onun da en qabih bolsa baylarning bexilligi. Onun en qabih naçar kılmış bolsa kır adamlarınki hazil çaqçaq qilishi. Onun en naçar iş bolsa yaşlarning g'o'rim bo'lishi. Onun en naçar iş bolsa jangchining qo'rqinchoq bo'lishi degan. Mana bu Ma'munning nazaridagi qabih qabohatlar. Ali ibn Abdurrahim al-Marwazi degan kishi mundaq deydi, Ma'mun mundaq degan dedi. Kishilarning o'ziga eng bak zulm qildigan odam özünden uzaklaşkan adamga çaplışıp yıkılışıp aldığın adam. Hürmet kılmaydıgan adamga kemterlik kılıp aldığın adam dedi. Bilmeydiğin adam maqtisa, şunun maqtışını mes huşulap qabul kıldığın adam dedi. Mana bu bek uluq hikmet gene zamanımızda mı tatbiqlashqan uygun bo'ladigan. Endi muxoliqning bayanida ben Me'mun'a Ebil Etahiyye degan şairdeki tövendeki şiirini deklamasiya qilib berdim. Bunun da mundaq men bir do'stning sayisiga muhtojki onun mijozini buzib qo'ysam o teximi juloliq sap güzellashib ketadigan do'stining sayisiga muhtoj dedi. Qaytliya dedi. Şuna bunu 7 qatim qaytlab berdim. Yani men bu şekildeki do'st izlayman degan she'rda bu Ebil Etahiyyening. Şundan bana dedi ki muharib aşta dostine bana tepirep ve xilafetli mendillam ağına degan. Demek bunda dost tepilmaydı demekçi. Ondan başka Utbet ibn Halid'nin bayanında Me'mun bilen bir çiş tamakka birge huzurda bir dastıxanı buldum. Dastıxanı silinip bir tamaklı dostkan jığılga vaxtıda. Ben yer çıkıp ketken tamaknınki uvaqlarını yığışıp başladım. Bana Me'mun qarab, "Osman toymadım ha" dedi. Ya onda emas. Lekin bana Hammad ibn Seleme Sabitul Bunani'den Enes ibn Malik'ten rivayet kılıp mundaq deganligini anlagan edim. Peygamber sallamniki. Dostqanning ostida tushib qolgan narsalarni bir odam yegan bo'lsa, kambag'allikdan amin bo'ladi deb tushunadigan dedi. Bana 1000 dinar buyurib berdi dedi. Ben 1000 dinar degan 1000 misqal oltin ama şu devirge nispeten hazır devirde mi şunda go hem de şu devirge nispeten bu naat jıq pul mavu. Bu adam bu hadisinki devletini hakikaten yaxşı görüptü meydi. Hem de kambag'alning zerakligi Ma'munning mardligi deydi. Hasan ibn Abdas as-Saffardan bayon qilinishicha Ma'mun Hasan ibn Sahlning qizi Bo'ron bilan to'y qilgan vaqtida vazirning qizi ha bu. Kişiler Hasan'ga hediye qilishdi dedi. Onunla bir kambag'al bir adam bir ishqital tulum so'qibdi da. Bu tulumning birida tuzba, yana birida o'shnan bor. O'shnan degan shu vaqtida kiyim yuvishga ishiladigan sopun hamda. Sana jonim fido bo'lsin. Hasanga yozibdi. Sizlarga jonim fido bo'lsin. Ammo nayt az arzimas narsani sizlarga avatdim. Layıqlar da bulmasımı özemge layık demekçe. Kasurat bebodul himme demekçe de. Hem de bütün yaxşılarınki bir defteri qatlanıp benim hem de bunun bir ismim bulmay qilib qalsa taza yaxtılmay qaldım depti. Sizlarga bir sovg'at avatdim. Her ishning beshini boshlanadigan. O bir bereketlik bo'lg'achqa tuzli maqsad qilmoqchi. Hem de xushpuroq pokizlik uchun pechatlab bir narsa avatdim. Sopunda demekçi. Bu Hasan bu ishqital tulumni qo'liga ilib
Ma'munning qishig'i kelibdi-da. Ma'munmi bu so'zni naatdi. Ay shu bir xil yoqtirib qopdi-da. Shuning bilan buyuribdi-da. Nima vardı bu ikkisi deb shu orliqda. O ikkisini bekalab 200 dinar pul to'shqizib bergan dedi, 200 dinar emas. Dinar oltinga to'shqizib bergan edi dedi ikkita. Hamiyanni. Qaranglar, ma adamı bek naat zerek adam ekan, ammo gapga munoyatda bir qalbini uftalaydigan, qanday vaqtda nima deyishni bildigan adam ekan bu. Demak, yaxshi so'z, nutuq bir san'at. İmam Suvli Muhammed ibn Qasim'de rivayet kılmışça Ma'mundan mundaq deganligini anglagan edim. Men ezbiray Xudo afuni men shunda bir yaxshi ko'rib huzurlanib ketaman. Bu mening apuchalligimdan bir men ajrsiz qolaman deb ansirayman dedi. Demak bu o'g'ni bu yerda o podshoh degan narsa qahrim bo'lish kerak endi. Mush darajada ham dedim yumshoq bosh bo'lib qilib apuning sababidan ajr berilmaslikdan ansirayman dedi. Chunki endi zolim qilingan marhamat, mazlum qilingan bir azab yoki haqorat bo'ladi. Shuning uchun deyotgan gap. Agar kishilar mening afuni qanchalik darajada yaxshi ko'rdiganligimni bilsa edi, albatta bular gunoh qilmishlar bilan mening qishimga o'zini yaqinlashtiradi deb. Demak, o'zing afuni to'lim yaxshi ko'rdiganligini mush so'z orqali cho'nqir ifodalagan. Hamda Ma'munning qilmishlaridan nihoyat qiziq ishlar chiqyapti-da. Ma'mun va didak dedi. Xatibul Bag'dodiy Mansurul Barmakidan bayon qilinishicha, Rashidningki bir didik bor ekanda, lekin bu didakni Ma'mun yoqtirib qolgan ekan. Shu orliqda bu didak Rashidga bir urug'dan suv quydigan urug'dan suv quyib turayotgan vaqtda Ma'mun Rashidning oqisida. Shunga bilan Ma'mun u didakka qarab bunda ishorat orqali bunda bir cho'qqil qilib bir so'yish chaqchiqini qilibdi-da. Bu hamda Rashidning xalifa vaqti, Ma'munning yosh bola vaqti, uning ustiga bu ishkilasi yosh, u dedekmi yosh, bumi yosh hamda vaqtida. O qizmi hamda achilam qashtimizini etibdi Ma'munga. Shu jarayonda uning diqqati Ma'munga chechilib ketib, suvni asta quyib qolibdi-da. To'xtab qolgan bo'lishi mumkin-da. Darhol Harun bu didakka qarab, nima bo'ldi, nima ish bo'ldi degandan bu qiz bola kekashligan ekan. Agar bo'g'a ishni demaydigan bo'lsang, o'ttir etaman deb ta'dis qilibdi bu yerda Harun. Bu didak debdiki, menga Abdullah vaqtga ismiga atilgan vaqtlar xalifim emas. Abdullah Ma'mun shu, Ma'mun menga da bir sevib qosh etibdi menga. Shuning bilan debki kekashlab gapni qilishiga Harun darhol uning qardi dedi Ma'munga. U hamda hayo va qo'rqinchi qoplab ketibdi-ki dedi. Qo'rqib titrab ketibdi hamda ham hayomi bor, ham qo'rqinchi hamda. Dodi sanglab qoldi-da bu avvalni. Shuning bilan u bolasini quchoqlab, "Bolam, sen uni yoqtiramsan, yaxshi ko'ramsan" degandan bolasi ha debdi. Bu yerda yana bir nuqta shu bola bilan dodininki orliqdagi do'stlikning naqadar kuchliligini bir xil odamning diqqatini tortadi bu yerda. Shuning bilan Harun Rashid debdiki, "Men bu didakni sana berdim ilib, chidirda o'tib o'tda" debdi-da. Ma'mun qo'pab chiqetdim-da shu qizvon ilib. Hamda didaklik asosan u vaqtda shu aman berdimlam desa o'zim bir mulki hamda. Berilib ketgan gap uningga to'ydak masalan yashamni ketmaydim-da uningga. Shuning bilan endiki shoirga debdi-da. Bu vaqtda bir she'rdan bilindigina deb shunaq debdi. Bu ishdan bir xil o'zimni bir xil hayajonlangan bo'lishi mumkin hamda bolasiniki o qilmishidan. O shoir mundaq debdi. Bu she'rning mazmuni mundaq: bir kiyikka qosh otdim dedi. Yiroqdan ishorat bilan. Yiroqdan uni sevib qo'yapti, u kolpuki shu sevgan kolpukidan u bir xil kasal bo'lib ketdi yoki o'shin bilanmidi degan mazmunda. Shuning bilan u
qeşini sundurup yani acayip yani qaytlap berdi deydi. Yani qaşat demekçi-de bu yerda. Bu o'rnimdan turam, qopmay turib, ayrılmay turibla men aşınыңga kiyikni tutalıdım degan bir she'r hamda. Bu hamda şu simvollik kinoyalik holatda şu dedek bilan Ma'munga aytilgan bir she'riy qo'shiq bu yerda. İbn Asakir Abi Halife Fazl ibn Hubab'ning deyishida ba'zi bir qul savdogarlari ayni vaqtda shunday deganlikni anglagan edim deydi. Ma'munga bir shoir, fasohatlik, adablik, şahmatdan ait usta şahmat qilma. O'sha bir dedek qizdan birini so'q qilgandim yoki buni tanlagandim dedi Mahmudda alayidlik va de bu nimaga o'xshaydi degan vaqtida masalan yaxshi masalan mashinalar bo'lsa, bir bozor sargan o'xshash, shu dedeklarning ayni vaqtida qullarning bozori bor, masalan uning talanti qancha kuchli bo'lsa, uning go'zalligi qancha yaxshi bo'lgan vaqtida uning bahosi ortiq bo'lishi vaqtida. Endi şunun 2000 dinar bahası kiliştik şu jarayonda baha qo'ydim ham demakda. Ma'mun dediki, agar o bir beyt deyalsa, o'zidan bir beyt to'qib chiqara olsa, uni men sen deganga setib olaman, oshiriq ortiq berma dedi. Ma'mun bir beytni o'qiydi, o beytning oyog'ini ulaplamay dedek tushirdi-da masalan. Ash qofiyada o şekilde. Bunun ait talantlı, qadir cevap, usta, edip, mındaq şairler bo'lmasa oyog'ini chiqaranmaydi hamda. Ma'munning she'ri bu. Nima deysa ey qizchaq, seni yaxshi ko'rganlikdan uyqusiz bidar urug'lab ketib, hayron, havasli qilib qolgan birsidan degan she'r hamda. Degani darhol dedek qizma bozorga chiqgan. O onun qaytlab mundaq debdi. Eğer biz muhabbet ishq davosi kesili bilen zarbiga uchragan bir aşıqni tapqa vaqtimizda bizni onunğa ihson qilirmiz debdi-da ulaplam. Bu she'rniki qofiyasimi, shaklimi, mezonimi shuna o'xshash kelganda. Hamda Amirul Mu'minin Padişah Halifemizin hamda afudik odet nadidur deb bir savol chiqdi. İmam Suvli Husayn ibn Halid'in rivoyat qilinishicha, bana Ma'mun bek ochiqlab ketdi dedi. Hatta bana berdigan maoshnimi bermedi. Sonra onu maqtab bir she'r yozdim. Uni yetkizgan odamga berdimda, o she'rning beshi mundaq. Bana bir baqqin dedi bu she'rda. Bana bir ajrimni bergin yoki meni bir qutqazgin. Man qarğın, men va'diga bek uslab ketdim. Bu to'qilgan yoki ahdlashgan va'dimizni qachon o'rindaydigansa, podsholarning qarshiligidan ular o'zining va'dasiga xiloflik qilishdi, men seni cheklayman. Qarmamsa dedi. Mening nafsim sana o'zi qaynoq hissiyat bilan şu tolup düşüp sana telpini atıdı degan bir she'r bu. Hasanning bir yeganisi mendin bana berayotgan bir mehr shafqatni bermay bexillik qilamdi, ozgina kichikgina. Amaliyotda men uningga nihoyatda mislisiz bir muhabbat bilan uning qalbimda yegan o'rin bilan so'ydigan tursa. Deb oxirida bu she'rning hamda oxirgicha debdi-da Allah Taala Abdullah'ni özünün en yaxşı bendisi deb qarabdı, onunla padişahlıqni beribdi. Bendini Allah en yaxşı bilgüçüdür. Bu Ma'mun degan kishilar uchun ilib etgan vaqtda bir qalqon, ozg'unlik bilan, zalolat bilan hidoyatni orasini o'rib turadigan bir qalqon deb shu she'rning oxirida mushtat tugtibdi. She'rni Ma'mun ko'rib, haqiqatan yaxshi o'qibdi. Lekin o bunda degan bo'lsin bo'lib ekan. Bana yordam beringlar, sehrlik mardlikdan. Bana yig'langlar, ishkinglar. Ishk ko'zi demakchi. Muhammadga yig'lab beringlar. Yilqi bexillik qilmanglar, bu yoshni ep qilib, yig'langlar, baxtli qilinglar dedi. Muhammadniki hech narsa to'liq, komil bo'lmadi. Padişahlıkның uli
Tevreptu de onundan keyin. Ma'mun onundan keyin bir padişahlıkka xuşalmı bommu de. Dünyada şu qoğulunub yürgendek bir bulap qaldı. Dep özün halatını isbatlap oturdu ya da. Ama şiirni hem de adamның yazgan şiiriga qaytlap Ma'munның til arqılıq Ma'mun yazgandek turda mana. Mavi anın bilen deydi. Yani anın yazgan şiiriga mani batuq boldu. Şiir bilen mukafatlay. Onun berdigan näsimiz yok depdi de. Acip başka vaqtça vezir depdi de. Bu Emir-i Mu'minning bu apuchan odat qani undaqda degan ekan. Agar unda bo'lgan bo'lsa maqa deb uning mukofot burib bergan maoshini esli keltirgan edi dedi. Hamda Hammad ibn Isaqning deyishicha Ma'mun Bag'dodga kelgan vaqtida Ma'mun nima deydi ayni vaqtida Ma'mun Paris deydi. Bugungi Eronda Nishapurda yurgan. Chunki buniki shu Qudubaja qaynitisining hammasi Parislardan ko'pincha. Xalif bo'lgan vaqtida unda Bag'dodga kelganda Bag'dodga kelgan vaqtida har yakshanba kuni aytgandan peshimgacha shu da'vo uchun o'tiradi. Maxsus ishni xalqqa ichib etgan, xalqning da'vo dasturini anglaydigan, zulm sistemlarini anglab, shunga javob qaytargan edi deydi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.